Federal qidiruv byurosi Donald Trampning Mar-a-Lago rezidensiyasida tintuv o'tkazgach, sobiq prezident demokratlarni o'ziga nisbatan jodugar ovini boshlaganlik aybladi. Men qo'llayotgan nomzodlar saylovlarda katta g'alaba qozonayotganini ko'ra olmaganlar Respublikachilar partiyasini va meni yana bir bor to'xtatishga urinmoqda, dedi Tramp yaqinda bo'lib o'tgan siyosiy yig'inda. Oq uy matbuot kotibi Karin Jean-Pierre'ga ko'ra, federal sud orderi asosida o'tkazilgan tintuvdan Oq uyning xabari bo'lmagan. Bu haqda bizni oldindan xabardor qilishmadi. Prezident Biden avvaldan va Oq uyga kelganidan beri shuni aniq aytib keladiki, Adliya vazirligi o'z tekshiruvlarini mustaqil o'tkazishi kerak. U qonun ustuvorligiga ishonadi, dedi Jean-Pierre. Federal qidiruv byurosi boshlagan yangi tergov sobiq prezident ustidan tekshiruv yanada kuchayganini anglatadi, deydi kuzatuvchilar. Buni siyosiy o'yin deb o'ylash oson, chunki Biden ma'muriyati Donald Trampning ehtimoliy prezidentlik nomzodini va saylov kampaniyasini to'xtatishga urinayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda gap qonun haqida. 1978-yilda qabul qilingan prezidentlik hujjatlari qonuni bor. Unda prezident foydalangan barcha hujjatlar Milliy arxivga topshirilishi shartligi belgilangan. Sobiq prezident Donald Tramp shunga rioya qilmagan, deydi George Washington universiteti professori Todd Belt. Shu yil boshida Milliy arxiv Mar-a-Lago qarorgohidan 15 quti oq uy hujjatlarini olgani va ular orasida maxfiy hujjatlar ham bo'lgani haqida Kongressga ma'lumot bergan edi. On November 2024 because that's going to be That's the big one. Trump yana saylovda qatnashishi mumkinligiga ishora qilishda davom etmoqda. Qisqa muddatda bu tergov pul yig'ishda qo'l keladi. Tarafdorlarining qo'llab-quvvatlovi kuchayyapti. Uzoq muddatda esa bu muammo yaratadi. Agar u noqonuniy ish tutgani aniqlansa, jazoga tortilishi mumkin. Bu narsani yashirib bo'lmaydi, deydi Ostindagi Texas universiteti professori Shannon Bow O'Brien. Tramp yuzlashayotgan huquqiy muammolar faqat bu emas. Uning 6-yanvar qo'zg'oloniga aloqasi va 2020-yilgi saylovga doir noqonuniy xatti-harakatlari yuzasidan tekshiruvlar hanuz davom etmoqda. Patsi Vidakusvara, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.